Ilonlar ayni damda, endi ayni damda emas, paydo bo'lgandan buyon eng sovuq va yoqimsiz, shu bilan birga dahshatli va xavfli jonivorlar sanaladi. Ularning bugungi kunda minglab turlari fan uchun ma'lum bo'lib, turfa olam bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga eng uzun ilonlar haqidagi ma'lumotlarini taqdim etadi. Turfa olamda qoling. To'rsimon ilon tabiatda mavjud ilonlar ichidagi eng uzunlaridan biri sanaladi. Uning hozirgacha ma'lum bo'lgan eng uzuni 12.5 metrgacha bo'lgan. U ham bo'lsa, Avstraliyadagi milliy hayvonot bog'ida saqlangan. Tabiat qo'ynida esa uzr xuddi yoqimli hayvon haqida gapirganday so'zlayapmiz. Tabiatda esa 7.5-8 metrgacha bo'lganlarini uchratish mumkin. Ammo sizga unday uzunlikdagilari bilan uchrashishni maslahat bermaymiz. Birma iloni ham uzun ilonlar reytingiga kirib ulgurgan. Uning shu kungacha eng uzunini zoologlar 1994-yilda Kubada qo'lga tushirishgan va hayvonot bog'iga topshirishgan. Uzunligi 9.5 metr bo'lgan ekan. Biroq so'nggi yillardagi birma ilonlariniki undan qariyb 4 metrga farq qiladi. Eng so'nggi uchratilgan birma yo'lbars simon terili ilonining uzunligi 5.5 metr bo'lgan ekan. Hindistonda ko'p uchraydigan hind yo'lbars simon terili iloni 6 metr uzunlikda bo'lar ekan. U ham birma iloniga o'xshash, biroq undan farqli o'laroq Hindistondagisi ko'proq yirik hayvonlarga va kam hollarda, ya'ni o'lja topilmasa, odamlarga ham hujum qilar ekan. Hindiston milliy sirkida hind yo'lbars simon ilonining eng uzuni hozir ham mavjud bo'lib, uning uzunligi 6.5 metrligini sizga aniq ma'lumot o'rnida taqdim etamiz. Zahriga hozirgacha antizahar topilmagan qora mamba ham mazkur ro'yxatga, ya'ni eng uzun ilonlar ro'yxatiga kiradi. Uning eng uzuni Janubiy Amerika tropik o'rmonlarida qo'lga olingan bo'lib, u 4.5 metr bo'lgan. Qora mambalar har qanday iqlimda ham, nam va quruq cho'lda ham yashay olishi va zahrining kun sayin, ya'ni ishlatilmasa oshib borishi bilan boshqa ilonlardan ajralib turar ekan. Tabiatdagi eng uzun ilon hisoblangan gigant anakondaning, uning kichigi bo'lmasa kerak, 9 metrgacha bo'lgani 2013-yilda Nyu-Yorkda zoologlar uyushmasida sotuvga qo'yilgan. Qanday qo'yilgan bilmadik. Bir necha yil oldin esa kolumbiyalik fermerlar anakondaning salkam 12 metr uzunlikdagisini o'ldirishgan haqida ma'lumot bor. Peru haqida yirik kitob muallifi sanalgan Pedro Sisi de Leon o'z qaydnomalarida 17 metrlik anakondani ko'rganini yozgani ham bejizga bo'lmasa kerak. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Hayratlanarli yangiliklar oldinda.